Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar va viloyatimizga tashrif buyurgan aziz mehmonlar. Xabaringiz bor. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining bayoniga asosan 2022-2023 o'quv yili uchun ta'lim muassasalariga kirish uchun test sinovlari o'tkazilishi ko'rsatib o'tilgan. Shu munosabat bilan Urganch shahar hokimining farmoyishi qabul qilingan bo'lib, unga asosan test sinovlarini o'tkazish vaqtida jamoat tartibini saqlash, harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida joriy yilning 7-avgust kunidan 30-avgust kuniga qadar quyidagi ko'chalarda transport vositalari harakati vaqtinchalik cheklanadi. Xorazm sport majmuasi stadioni oldidagi Pahlavon Mahmud ko'chasi va Boynan Minanchi ko'chalari kesgan chorrahasidan Pahlavon Mahmud ko'chasida joylashgan Shahar Vatanparvar tashkiloti binosi oldigacha, Yoshlik sport majmuasi oldidagi Yoshlik va Termiz ko'chalari kesgan chorrahasidan Yoshlik ko'chasida joylashgan Urganch xizmat ko'rsatish servis texnikum binosi oldigacha, Yoshlik va Termiz ko'chalari kesgan chorrahasidan Termiz ko'chasidagi 29-sonli maktab binosi oldigacha bo'lgan oraliqdagi yo'llarda beton to'siqlar bilan yopiladi. Shu bilan birgalikda ertalabki soat 06:00 dan 11:00 gacha va 18:00 dan 23:00 gacha Gullan va Baynal Minalchi ko'chalari kesgan chorrahasidan Fayazov va Baynal Minalchi ko'chalari kesgan chorrahasigacha vaqtinchalik cheklanadi. Hurmatli yurtdoshlar va aziz mehmonlar, sizlardan test sinovlari o'tkaziladigan kunlarda belgilangan tartib qoidalariga va yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qilishingizni so'rab qolamiz.